Assalomu alaykum, bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan Nodirbek Dilsa bola. Bugungi videomizda sizlar bilan biz obunachim bilan bir o'ynab ko'rdik. Afsuski, video olinish esdan chiqib qolibdi. Shuning uchun extra timelar qilishga qaror qildik. Extra time qilamiz. Qani, penaltilar seriyasida kim yutar ekan? Ungacha vaqtni olib, asta-asta o'zi 3 sekund qoldi. Hujum qilamiz. Pas o'tyapti. Afsuski, penaltilar seriyasi, bolalar. Короче, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. 1K ga ozroq qolgan, bolalar. Yaxshi. Qanotroqqa qilaylik, qani. Harri Keyn uradimi, yo'qmi, ko'ramiz. Yaxshi, u ozgina aniqlik yetishmay qoldi. Yaxshi. Qani. Zarba va gol, do'stlar. Hisob 1-1. Astagina yana shu yerga o'rtaroq tarafi. Yo'q, qaytarmoqdamiz, do'stlar. Endi bu tarafga aldaymiz obunachimni. Aldaymiz, bolalar, desam ishonmadi. Hisob yaxshi. Endi u darvoza to'singa tegmoqda. Darvoza to'singa tegmoqda, bolalar, короче. Uy, save, do'stlar. Hisob 1-1 hozircha, ikkitadan penaltilar seriyasi tepishamiz. Yaxshi. Ko'ramiz, ura olarmikan? Zarba urdi va gol urmoqda. Voy, meniki tepib yubordi, lekin gol. Internetim ishlamayapti. Oxirgi ikkitalik, do'stlar. Bismillah. Zarba berdi, qaytarmoqdaman, do'stlar. Yaxshi. Bas, oxirgi zarba, bola. Короче, golmi? Yo'q, qaytaryapti. Afsuski, yutqazib qo'ymasam bo'ldi, bolalar, lekin juda bir alamli yutqazish bo'ladi. Qaysi tarafga teparkan, ey? Bismillah. Zarba berdi. O, urib ketyapti. Yaxshi. Oxirgisi menda, bola. Zarba, gol, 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 gol. Yana bitta gol. Yaxshi, Hakimi. Hakimining zarbasi, afsuski, save, do'stlar. Ana endi o'rtaga tepsak bo'ladi. Golmi? Gol. O'yin tugamoqda, do'stlar. Obunachilar, penaltilar seriyasi yutdik. O'yindagi o'ynaganimiz videosini ololmay qoldim. Bu uchun ming bor uzr so'rayman. Obunachimga rahmat. O'sha videom shu joyda yakunlanadi. Challengening ikkinchi qismi edi bu. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.